Assalomu alaykum azizlar. Tushda olma ko'rish nimani anglatadi? Tushda qizil olma ko'rish nimani anglatadi? Agar tushingizda qizil olmani uzoqda ko'rayotgan bo'lsangiz, nimadir ish qilmoqchi bo'lsangiz, aqlingizda nima bo'lsa, umidingizni uzmasdan yo'lingizga davom etishingiz kerakligini anglatadi. Qizil rang ish bilan aloqali, o'qish bilan aloqali, ya'ni talaba bo'lsangiz, har doim omadni va muvaffaqiyatni anglatadi. Ya'ni qizil olma uzoqda ko'rish, ish bilan aloqali, sabrli bo'lib yo'lingizga davom etsangiz, omadingizni albatta inshaalloh kelishini anglatadi. Agar bozorda ko'p qizil olmalarni ko'rgan bo'lsangiz, tushingizda agar o'qisangiz muvaffaqiyatga, agar miyingizni ichida chalkashliklar bo'lsa, qanaqadir savollar bo'lsa, javobini topolmayotgan bu narsalardan qutulishga, to'y, pataxa, shunga o'xshash marosimlarga borishingizga, bu yig'ilishlarda ba'zi suyunchli xabarlar olishingizga ishora qiladi. Kasal bo'lsangiz, kasalligingiz bilan aloqali bir muammolarni o'tkazib, qutulishingizga ishora qiladi. Agar tushingizda qizil olmani yeganingizni ko'rsangiz, kasal bo'lsa shifoga erishishingizga inshaalloh ishora qiladi. Agar turmush qurgansiz, farzandingiz bo'lmasa va umidsiz bo'lsangiz, inshaalloh ozgina vaqt o'tib, farzandli bo'lishingiz mumkinligini ham anglatadi. Agar talaba bo'lsangiz, kurashishga davom etsangiz, yaxshilab harakat qilsangiz, maqsadingizga erishishingizga ishora qiladi. Agar bir mol, qanaqadir bir mulk olmoqchi bo'lsangiz, niyat qilib qo'ygan bo'lsangiz, nimadir olishni, tushingizda qizil olma yeganingizni ko'rsangiz, shu niyatingizni amalga oshishiga ishora qiladi. Agar tushingizda kimgadir qizil olma berganingizni ko'rsangiz, bir insonni sizdan yordam, bir foyda kutayotganini anglatadi va siz yordam berishingizni anglatadi. Bu moddiy yoki ma'naviy taraflama ham bo'lishi mumkin. Pul bilan yordam berishingiz ham mumkin, moddiy taraflama, ma'naviy taraflama deganim bu, masalan, bir maslahat, bir yaxshi bir narsa, yaxshilik qilishingiz mumkin. Shu taraflama bo'lishi ham mumkin. Agar sizga kimdir qizil olma berganini ko'rsangiz, omaddan omadga chopishingizga, sizni duo qiladigan insonlarni borligiga, qilmoqchi bo'lgan ishlaringizda omadli bo'lishingizga, ayniqsa agar kimgadir qovushmayotgan bo'lsangiz, oldingizga har xil to'siqlar chiqayotgan bo'lsa, turmush qurolmayotgan bo'lsangiz, bu to'siqlarni bartaraf bo'lishiga inshaalloh ishora qiladi. Agar qizil olmani bo'lganingizni ko'rsangiz, masalan, 3ga bo'lsangiz, 3 hafta, 3 oy yoki 3 kun bo'lishi ham mumkin. Agar 2ga bo'lsangiz, 2 hafta, 2 oy yoki 2 kun bo'lishi ham mumkin. Suyunchli xabar olishingizga, agar ish qidirayotgan bo'lsangiz, ish topishingizga, agar ishlasangiz, omadga kutgan xabaringiz bo'lsa, shu xabarni olishingizga ishora qiladi. Ya'ni 2ga bo'lgan bo'lsangiz, 2 hafta, 2 oy yoki 2 kun ichida ish qidirayotganlarga ish chiqishi mumkinligiga, ya'ni ishlasangiz biron bir yaxshilik, bir omad bo'lishiga, ish xonaqingizda, ish hayotingizda, ya'ni suyunchli bir xabar olishingizga inshaalloh kutgan xabaringiz bo'lsa, agar shularni ishora qilar ekan. Endi agar yana azizlar, masalan, olmani 3ga bo'ldingiz yoki 4ga bo'lgan bo'lsangiz, bu ham 3 hafta, 3 oy yoki bo'lmasam 4 hafta, 4 oy ichida 3 kishi bilan olmani 3ga bo'lgan bo'lsangiz, 3 kishi bilan, agar 4ga bo'lgan bo'lsangiz, 4 kishi bilan, ya'ni qarama-qarshi o'tirib reja qilgan qanaqadir maqsad va niyat planlaringiz bo'lsa, yoki ish ko'rishmasi yoki ish joyingizda ko'tarishingizni agar kutayotgan bo'lsangiz, ishingizni o'zgartirishni kutayotgan bo'lsangiz, shu yaxshi bir o'zgarishlar bo'lishiga ishora qilar ekan. Agar yangi turmush qurgan bo'lsangiz, olmani 3ga bo'lganingizni ko'rsangiz, bittasi siz, bittasi turmush o'rtog'ingiz, bittasi esa farzandni anglatar ekan. Agar qizil olmani oq tarelkada ko'rgan bo'lsangiz, bir insonni sizni qalbingizga, ya'ni yuragingizga kirishiga, hayotingizda xayrli, chiroyli yangi sahifalar ochilishiga, tashvishli kunlaringizni ortda qolishiga ishora qilar ekan. Yosh qizlarimiz agar tarelkada qizil olma ko'rsa, bir sovchi kelishiga ishora qilar ekan. Agar sevgan insoningizni sevgisiga ishonmayotgan bo'lsangiz, tushingizda shunaqa paytlarda yaxshi ko'rgan insoningizdan shubha qilib, nimadir shubhalanayotgan bo'lsangiz, shu aqlingizda shu narsa bo'lsa va tushingizda qizil olmani masalan tarelkada ko'rsangiz, shu insoningizni haqiqatdan sizni sevishiga ishora qilar ekan. Agar kasal bo'lsangiz, tarelka ichida qizil olma ko'rgan bo'lsangiz, sekin-sekin shifo va davo topishingizga inshaalloh ishora qiladi. Qizil olma suvi ichganingizni ko'rsangiz yoki bo'lmasam sok ichganingizni ko'rsangiz, mehnatlaringiz yoki yig'gan pullaringiz bo'lsa, agar ishlab endi nafaqaga, pensiyaga chiqqan bo'lsangiz, shularni, ya'ni qilgan mehnatlaringizni samarasini ofiyat bilan yeyishingizga, baraka va rizq kengligiga ishora qilar ekan.
Turmush qurganlarni farzandli bo'lishlariga, turmush qurmaganlarni baxtlarini ochilishiga ham ishora qiladi. Tushda qizil olmani yuvayotganingizda agar ko'rsangiz, kurashishga davom etishingiz va umidsiz bo'lmasligingiz kerakligiga, orqaga qaramasdan oldinga olg'a qadam tashlashingiz kerakligiga, har doim oldinga qarab yurishingiz kerakligiga, duolaringizga ham, harakatlaringizga ham davom ettirgan taqdiringizda omadni sizni kutayotganini inshaalloh ishorat qilarkan. Yomg'irli yoki bulutli bir havoda suyunchli bir xabar olishingizni ham ishora qiladi. Olmani tishlash. Agar bir marta tishlaganingizni ko'rsangiz, bir hafta, bir oy yoki bir yil ichida molingizni ortishiga mumkinligiga va maqsadingizga asta-asta erishishingizga ishora qilar ekan. Agar 2 marta tishlaganingizni ko'rsangiz, Alloh nasib qilsa, 2 kishidan moddiy, ma'naviy yordam olishingizga, kuch va yordam ko'rishingizga inshaalloh ishora qilar ekan. Agar daromadga va foydalarga ham erishishingizga ishora qilar ekan. Agar tashvishli bir ishingiz bo'lsa, bu holatlardan qutulishingizga ishora qiladi. 3 marta tishlaganingizni ko'rsangiz, 3 kun, 3 hafta, 3 oy ichida kutgan xabaringiz bo'lsa, shu xabaringizni olishingizga. Agar xabar kutmayotgan bo'lsangiz, kutilmaganda suyunchli bir xabar olishingizga va xursand bo'lishingizga ishora qiladi. Hatto olmani daraxtini gullagan paytlarda suyunchli ba'zi holatlarni bo'lishiga ishora qiladi. Turmush qurmagan qizlarimizga sovchilarni ko'p bo'lishiga, baxtlarni ochilishlariga ishora qilar ekan. Olma daraxtini gullarni ochiladigan paytda yoki bo'lmasam olmani pishadigan payt to'ylarini bo'lishiga ishora qiladi. Turmush qurmagan qizlar uchun yoki yigitlarimiz uchun. Tushda olma ko'rish umuman olganda xayrli ekan azizlar. Hozircha olma haqida shu. Xayrli tushlar ko'ringlar. Allohga omonat bo'linglar. Videolarga like bosishni unutmanglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Yaxshi tushlar ko'ringlar. Allohga omonat bo'linglar.